Assalomu alaykum. Dunyo bo'ylab telekanalda jonli efirda tele loyihasi. Assalomu alaykum muhtaram tele tomoshabinlar. Yaqin daqiqalarda Sunnatulloh Qulomov hamda Kamina Xolidiy Sultonova sizning xizmatingizdamiz. Bugunning eng muhim mavzusi bu prezidentimiz tomonidan kuni kecha imzolangan farmon va ana shu farmonda belgilab berilgan vazifalar haqida bugun suhbat olib boramiz. Aytib o'tganimizdek, prezidentimiz tomonidan imzolangan mazkur farmon ichki va zyorat turizmini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risida va suhbatlashish uchun bugun biz studiyamizga Suhrobek Rahimov, Yoshlar turizm agentligi direktori, Rahmatjon Umarov, O'zbekiston yoshlar umumjahon assotsiatsiyasi raisi hamda Mirabbos Mirg'iyosov, turizmni rivojlantirish davlat qo'mitasi bosh mutaxassisini taklif etdik. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Xush kelibsiz dasturimizga. Va hozir aytib o'tganimizdek, farmonda belgilab berilgan vazifalarga e'tibor qaratsak qoladi. Albatta, farmon bilan tanishib chiqar ekanmiz, u yerda Respublikada turizm bozorining turli segmentlariga yo'naltirilgan turizm mahsuloti va xizmatlarini diversifikatsiya qilish, ularning raqobatbardoshligini yanada oshirish, maqbul va qulay ichki hamda xalqaro ziyorat turizmi muhitini yaratish kabi qator yo'nalishlarda aniq vazifalar ko'rsatib o'tilganini ko'rishimiz mumkin. Yana bir jihatga e'tiborni qaratadigan bo'lsak, bu o'tgan yili tatbiq etilgan preferensiyalar va imtiyozlarni 2021 yilning 31 dekabriga qadar uzaytirilgani bo'ldi. Mirabbos, mana shu haqda yanada batafsil aytib o'tsak. Assalomu alaykum. Hammamizga ma'lum, 2020 yil turizm sohasida COVID-19 koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq vaziyat sababli ko'pgina muammolar vujudga kelishiga sabab bo'ldi. Qolaversa, aynan turizm yo'nalishida faoliyat olib boruvchi vakillarga, xususan turoperatorlar, turagentliklar, mehmonxona va joylashtirish vositalari vakillariga bir qancha muammolar vujudga keldi va ushbu muammolarni yechish maqsadida hukumatimiz tomonidan preferensiya, ya'ni imtiyozlar qabul qildi. Bu soliq imtiyozlari, qolaversa shu yo'nalishdagi boshqa lugota, ya'ni imtiyozlar qabul qilindi. Aynan turizm sohasida faoliyat olib boruvchi ushbu yo'nalishlarni, ushbu yo'nalish vakillarini yanada qo'llab-quvvatlash maqsadida ushbu imtiyozlarni 2021 yil 31 dekabrga qadar uzaytirdik. Sababi ularni yana takrorlayman, qo'llab-quvvatlash, ya'ni kim ularni bozordagi o'rnini tiklashiga ko'maklashish va shu orqali o'z faoliyatini yanada rivojlantirish asosiy maqsaddir. Albatta, agar kuzatadigan bo'lsak, aynan mana shu sohada ko'plab yoshlar o'z faoliyatini olib borayotganiga guvoh bo'lamiz. Ularni qaysidir ma'noda rag'batlantirish, bu xohlaymizmi yo'qmi, ularning kelajagiga bevosita va bilvosita ta'sir ko'rsatadi. To'g'rimi? Va yana bir jihatga e'tiborni qaratadigan bo'lsak, bu yerda aynan ichki turizmni va ziyorat turizmini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risida va bu yerda yana bir jihat e'tiborni tortadiki, xorijliklarni aynan ziyorat turizmiga qiziqtirish bo'yicha ham aniq vazifalar belgilab berilgan. Albatta, hammamizga ma'lum, O'zbekiston buyuk tarixdan buyuk ipak yo'li chorahalaridan biri da joylashgan va mamlakatimizdagi tarixiy va ziyorat obidalari juda ham ko'p va aytish kerak bo'lsa, Markaziy Osiyoda ziyorat turizmi yo'nalishida biz yetakchilardan hisoblanamiz va hozirda mamlakatimizdagi ziyorat turizm salohiyatini xorijga targ'ib qilish, qolaversa xorijdagi mahalliy aholi vakillarini aynan O'zbekistonga ziyoratga taklif etish va jalb qilish bo'yicha qator ishlar amalga oshirildi va bu yo'nalishda yoshlar bilan, qolaversa xorijdagi vatandoshlarimiz bilan, qolaversa yana hamkor tashkilotlar bilan birgalikda aloqalarni yo'lga qo'yganmiz va bu bo'yicha amaliy ishlar olib boryapmiz. Istaymizmi yo'qmi, sayohat qachon rivojlanadi? Dam olish kuni uzayganda va bu jihat ham aynan farmondan o'zi o'rnini topgan, qaysi ma'noda mustaqillik, Navro'z va Yangi yil bayramlari hamda Ramazon va Qurbon hayitlari
bayramlarida aynan 3 kundan kam bo'lmagan dam olish kunlarini belgilash aniq aytib o'tilgan. Bu jihatga Rahmatjon, siz qanday munosabat bildirasiz? Umuman olganda dam olish kunlarining uzayishi ichki turizmni rivojiga qay darajada xizmat ko'rsatadi? To'g'ri aytib o'tdingiz, albatta dam olish kunlari uzaysa, nafaqat o'sha yurtdoshlarimizda imkon tug'iladi, ichki turizm, ya'ni Samarqandga, Buxoroga oilaviy turizm ham rivojlanishiga ham bu turtki bo'ladi albatta. Bu jihatlar ham aynan mana shu yangi farmonda ham ko'zda tutilgan. Ya'ni oilaviy sayohat qil dasturini ishlab chiqish masalasi o'z-o'zidan yuzaga keladi. Ta'kidlash joizki, muhtaram yurtboshimiz tomonlaridan imzolangan ushbu farmon asosiy maqsadi ikkita yo'nalish, ya'ni kim ziyorat turizmini hamda ichki turizmni rivojlantirishga belgilangan ushbu yo'nalishda bo'lganligi uchun ya'ni dam olish kunlarining uzaytirilganligi oilaviy, siz aytganingizdek, oilaviy sayohat qilish imkoniyatini yaratadi va shu orqali O'zbekistondagi mavjud turizm obyektlari, ya'niki bizda juda ham turizm salohiyatimiz juda keng. Ya'niki bu har xil yo'nalishda ziyorat turizmi, ekoturizm, agroturizm, tibbiyot turizmi, lekin buni ko'pchilik o'zimiz aholi bilmaydi. Ya'niki qatta ziyorat Samarqand, Buxoroni biladi, lekin boshqa undan ham masalan shunga loyiq joylar, hududlarimiz borligini bilmaydi. Asosiy maqsad oilaviy ko'ngil ochish, ko'ngil yozish, dam olish, hordiq chiqarish va shu orqali bizani shunaqa joylarimiz bor ekan degan ma'lumotga ega bo'lish. Bunda ham albatta targ'ibot, tashviqot ishlarining o'rni nihoyatda katta, to'g'rimi? Xabardorligini oshirish aholi. Va targ'ibot, tashviqot ishlari bevosita yoshlar turizm agentligining zimmasiga ham ko'plab vazifalarni yuklaydi. Aynan mana shu farmonda belgilab berilgan oilaviy sayohat qil dasturi yoki ziyorat turizmini rivojlantirishga bevosita qanday ko'maklashilmoqda? Avvalambor assalomu alaykum. Bizda yoshlar turizm agentligida o'zini mehmonxonalari mavjud. Misol bir oddiy bir Xiva misolida aytadigan bo'lsam, Xiva misolida aytadigan bo'lsak, Xivani o'zidagi 300 to'rinli mehmonxona bor. Yangi tashkil etildi, yangi yo'nalishi boshlandi. Shu bitta har bitta o'sha Xivadagi mehmonxonamizning har bitta xonalardan unumli foydalanish maqsadida o'quvga jalb qilish, ularni yoshlarni o'qitish masalalari bo'yicha, yoshlarni bo'sh vaqtini unumli foydalanish maqsadida u yerda uchibni sentrlarni tashkil qilish, o'quv markazlarini tashkil qilish, bundan tashqari u yerda salonlarni ochish, sartaroshxonalarni ochish, tekstilni sohalarini ochish bo'yicha yo'lga qo'yapmiz hammasini. Mana mehmonxonani tarkibida. Bitta hali mehmonxona misolda aytadigan bo'lsam, bundan tashqari mana hozir o'zimiz Farg'ona viloyatidan hamkorlikda yoshlarimizni Samarqand, Buxoro, Xivani aylantirish maqsadida qadimiy me'yoriy joylarimizni ko'rsatish maqsadida ular bilan hozir ichki turlarni tashkil qilyapmiz. Mana shu fevral oyining o'rtasida bir 100 ta Farg'ona viloyatidan 100 ta yoshlarimiz tashrif buyuryapti Xiva shahrini o'ziga. Ular ya'ni o'sha maktab o'quvchilarimi yoki kollej, qaysi yosh qatlamini qamrab olyapti? Kollej o'quvchilari va oliy ta'lim o'quvchilari. Hammasi. Bular maqsadimiz bitta, shu qadimiy Xiva shahrini ularni o'rgatish, qadimiy bobokalonlarimizning hayotini ularga o'rgatish, qanaqa yashab o'tgan ular, maqsadimiz shu tarixni o'rgatishda. Ziyorat turizmini desak ham to'g'ri bo'ladi. Ziyorat turizmini rivojlantirishimiz maqsadimiz. Va yana bir e'tiborni qaratishga molik jihat shundaki, viza rejimi. Ya'ni xohlaymizmi yo'qmi, xorijlik mehmonlarni bu yerga chorlashni va umuman olganda ularning sonini ortishini xohlar ekanmiz, aynan viza rejimini yengillashtirish masalasini ko'rishimiz kerak, to'g'rimi murabbos? Albatta, bu juda ham aktual masala. Ushbu yo'nalishda bir qator ishlar amalga oshirilgan. Hozirgi kungacha 86 ta davlat bilan vizasiz rejimi joriy qilingan va farmonda yana qo'shimcha davlatlar qo'shildi. Asosiy maqsad xorijda keluvchi, xorijdan keluvchi, ya'ni turistlarga ortiqcha muammosiz O'zbekistonga tashrifini tashkil etish. Ya'niki viza bilan bog'liq masalalar, muammolar yoki vaqt nuqtai nazaridan kelib chiqadigan bo'lsak, ushbu yo'nalishdagi preferensiya, ya'ni imtiyozlar ularni oson O'zbekistonga kelishi va O'zbekistonga sayohat qilishini ta'minlaydi.
va ziyorat turizmi haqida so'z borar ekan, bevosita buyuk allomalarimiz nomlari zikr etiladi. Xususan Imom al-Buxoriy, Imom Moturidiy, Abu Ali ibn Sino va ularni nomlarini xalqaro miqyosda targ'ib qilishimiz bevosita islom olamidagi o'sha mamlakatlar islomga e'tiqod qiluvchi davlatlar aholisini bu yerga kelishini oshirishi turgan gap, to'g'rimi? Albatta, siz gapingizga qo'shimcha qilmoqchi edim. Nafaqat islom dunyosi davlatlari, balki Yevropa mintaqasidagi davlatlarda ham O'zbekistonda aynan ziyorat turizmiga bo'lgan qiziqishi juda ham ortib boryapti. Mana kuni kecha bizda Tashqi ishlar vazirligi va O'zbekistonning Belgiyadagi elchixonasi bilan hamkorlikda Yevropa mamlakatlarida istiqomat qiluvchi vatandoshlar va tur kompaniyalari bilan hamkorlikda aynan ziyorat turizmiga yo'naltirilgan o'sha mavzuda videokonferensiya aloqa tashkillashtirdik va shundan bildikki, videokonferensiya davomida Yevropa aholisini O'zbekistonga aynan ziyorat turizmi yo'naltirish bo'yicha qiziqishi juda ham yuqoridaligini aniqladik. Va ushbu videokonferensiya yakuni bo'yicha bizani xorijdagi vatandoshlarimiz hamkorligida qolaversa, o'tdagi tur kompaniyalar bilan hamkorlikda Yevropadan O'zbekistonga aynan ziyorat turizm yo'nalishi bo'yicha turistlarni jalb qilish bo'yicha kelishuvga erishildi va tegishli yo'nalishlar bo'yicha aniq vazifalar belgilab olindi. Va bevosita shu narsani aytib o'tishimiz kerakki, ularni targ'ibot va tashviqot ishlari xorijda qanday yo'lga qo'yilgan va samarasi qanday kechmoqda? Avvalambor targ'ibot masalasi juda ham muhim ahamiyat kasb etadi. Negaki, O'zbekiston agar targ'ibot yaxshi bo'lsa, ya'ni kim xorijdagi aholi orasida targ'ibot tashviqot, ya'ni promot aksiyalar deydi, promot tadbirlar deydi. Shu narsa yaxshi bo'lsa, O'zbekistonga kelayotgan turistlar soni, ya'ni O'zbekistonga bo'lgan qiziqish ortadi. Ushbu yo'nalishda bizga Tashqi ishlar vazirligi, El-yurt umidi jamg'armasi, yuksalish umummilliy harakati, qolaversa O'zbekiston yoshlari umumjahon assotsiatsiyasi bilan hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'yganmiz va ushbu yo'nalishda tizimli ishlar amalga oshirilyapti. Xususan O'zbekiston yoshlari umumjahon assotsiatsiyasi bilan hamkorlikda assotsiatsiyaning 16 ta davlatdagi vakil va koordinatorlari va 1000dan ortiq volontyorlar bilan hamkorlikda O'zbekiston turizm salohiyati, xususan ziyorat turizm salohiyati bo'yicha targ'ibot ishlarini amalga oshiryapmiz. Qolaversa Tashqi ishlar vazirligi bilan hamkorlikda xorijdagi tur kompaniyalar, ular vatandoshlar tomonidan tashkil etilgan yoki o'sha xorijiy davlatlarning tur kompaniyalari bilan hamkorlikda O'zbekistonning turizm salohiyati, qolaversa ziyorat turizm potensiali bo'yicha targ'ibot ishlari amalga oshiryapmiz. Bundan tashqari xorijda istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz va o'zbek diaspora tashkilotlari, ya'ni o'tdagi o'zbekistonliklar bilan aloqalarni yo'lga qo'yganmiz. Ular bilan hamkorlikda ham targ'ibot tashviqot ishlarini amalga oshiramiz. U har xil yo'nalishda. Chunki biz bilamizki, xorijda istiqomat qilayotgan vatandoshlarimizni o'ziga yarasha yo'nalishi bor, ya'ni faoliyati bor. Vatandoshlarimiz masalan restoranni, ya'ni restoran, kafe, umumiy ovqatlanish shoxobchalari da egalari, ya'ni bu yerda o'sha o'zbek milliy taom larini tayyorlashadi. Ya'ni bu ham gastronomik turizmga kiradi. Undan tashqari turli xil mashhur kompaniyalarda ishlashadi. Undan tashqari tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanadigan vatandoshlarimiz bor. Asosiy maqsadimiz vatandoshlarimiz bilan hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'yish va ular yordamida O'zbekiston turizm salohiyatini targ'ib qilish. Bir O'zbekiston ziyorat turizmiga xorijdagi mahalliy aholini jalb qilish. Ikki va uchinchisi tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanayotgan vatandoshlarimizni O'zbekistonning turizm sohasiga investitsiya kiritish masalasini ham hozir ko'rib chiqamiz. Senga bir qo'shimcha qo'shib o'tmoqchi edim. Biz Yoshlar turizm agentligi mana yaqinda Ozarbayjon bilan birgalikda hamkorlikda 20 ta yosh tadbirkorlarimiz O'zbekistonga tashrif buyuryapti. Mana mart oyini boshida kelishadi. Maqsadimiz shu, avvalambor turizmni rivojlantirish, undan keyin tadbirkorlik salohiyatlari bo'yicha Ozarbayjondagi yosh tadbirkorlar bilan O'zbekistondagi yosh tadbirkorlarni bir-biri bilan bog'lab, ular bilan memorandum imzolab, O'zbekistonga investitsiya kiritish maqsadida ular bilan hozir shartnoma tuzdik.
Mart oyida 20 ta Ozarbayjonda yosh tadbirkorlarimiz keladi. Eng asosiysi ularni Samarqand, Buxoro, Xivani aylantirib, keyin ular bilan tadbirkorlik bo'yicha shartnomalarni tuzish. Yosh qatlami qanday? Yosh qatlamlari 16 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan yoshlarimiz. Orasida endi 28, 30, 32 har xil asosan ishlab chiqarish sohasi bo'yicha tadbirkorlarimiz ko'p. Tadbirkorlarning o'zi qanaqadir yosh. Ha, shunaqa. Va bu yerda ikkita maqsadni ko'ryapman. Ya'ni bu ham turizm, ham tadbirkorlik, ham uchinchisi ham bor, investitsiya. Investitsiya, shunaqa. Ayni mavzuni menimcha assotsiatsiya tomonidan bevosita amalga oshirilayotgan ishlar misolida davom ettirsak bo'ladi, to'g'rimi? Albatta, Murabbos boya aytib o'tdilar. Bugungi kunda O'zbekiston yoshlari umumjahon assotsiatsiyasining 16 ta xorijiy davlatlarda vakili va koordinatorlari o'zlarining faoliyatlarini olib borishmoqda. Vakillarimiz va koordinatorlarimiz yordamida xorijdagi mahalliy aholi o'rtasida O'zbekistonni turizmni targ'ib etish, ya'ni turli tadbirlar, ya'ni O'zbekiston kunlari, gastronomik turizmni rivojlantirish maqsadida dasturxon deb nomlangan turli tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda. Bundan tashqari mana yaqinda turizm qo'mitasi bilan aniq chora-tadbirlar ishlab chiqmoqdamiz. Ya'ni xorijda ta'lim olayotgan yoshlarimizni O'zbekistondagi diniy turizm rivojlantirish o'z hissalarini qo'shish va ushbu yoshlarimizga turli imtiyozlar yaratib berish. Ya'ni xorijdan o'zini o'qib turgan kursdoshlari bo'ladi xorijiy davlatda, ularni o'zini jalb etsa, ya'ni ularga turli xil imtiyozlar davlat tomonidan beriladi. Shu kabi loyihalarni o'z oldimizga reja qo'yganmiz. Qadrli tomoshabinlar, ko'rayotganingiz jonli efirda tele loyihasi va bugun biz Prezidentimiz tomonidan imzolangan ichki va ziyorat turizmini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonlari yuzasidan suhbat olib boryapmiz. Ichki va ziyorat turizmini rivojlantirish bevosita iqtisodning o'sishiga ko'maklashadi va ayni farmonda e'tiborni qaratadigan bo'lsak, yana bir jihat ustuvor ekanligini ko'ramiz. Ya'ni yo'llarning sozligi masalasi. Aynan yo'l xaritasiga kiritilgan obyektlarning yo'llarini ta'mirlash borasida alohida ko'rsatma berilgan. Bu xohlaymizmi, yo'qmi? Aynan turizmga va o'z o'rnida O'zbekiston imijiga ham ta'sir qiladi. Albatta, to'g'ri aytdingiz. Bu avvalambor O'zbekiston imiji va turizm sohasiga ham juda ham katta ta'sir qiladi. Negaki, avvalo har birimiz bir hududdan boshqa hududga borsak, avvalambor sayyoh sifatida qarashimiz kerak. Ya'ni kim agar men shu turist bo'lsam, bu menga qanaqa ta'sir qilardi? Har bir turist ketayotganda tekis yo'lda yurishi xolaydi. Undan tashqari qo'shimcha imkoniyatlar har xil vaziyat bo'lib qolishi mumkin. Agar o'sha har xil vaziyatda yonida o'sha o'zi xohlagan joy, masalan, shahobcha bo'ladimi yoki boshqa umumiy ovqatlanish joyi bo'ladimi? Agar yo'lida chiqib qolsa, o'sha hamma narsani o'sha o'ylab qo'yishgan ekan, bilib qo'yishgan ekan deb xursand bo'ladi. Undan tashqari, masalan, tekis yo'lda yurgandan keyin agar turist masalan ketayotganda yo'lda yaxshi bo'lmasa, yoki o'sha chuqurliklar bo'lsa, har xil vaziyatlar bo'lib qolsa, bu sayyoh umuman ushbu sayohatiga salbiy ta'sir etishi mumkin. Ya'ni kim abotda boshqa muammolar bor ekan, shuning uchun bu yaxshi emas ekan degan, ya'ni siz o'sha sizni boshidagi gapingiz kelib chiqyapti, imijga juda ham katta ta'sir qiladi. Ya'ni o'zini O'zbekiston imijini, turizm brendi imijini saqlab qolish, ya'ni kim rivojlantirish maqsadida ushbu yo'nalishda ham avvalambor juda ham keng ko'lamli ishlar amalga oshirish kerak. Jamoat transportlaridagi chegirmalar masalasi. Suhrob, nima deb o'ylaysiz, ana shu chegirmalarni yil davomida aynan yoshlarga yoki keksa qatlamga tatbiq etgan ma'qulmikan yoki ma'lum bir kunlarda chiqargan ma'qulmi? Endi buni doimiy qilgan ma'qulroq deb o'ylayman. Nimaga deganda, mana hozir yoshlarimizni alohida bir olib o'tadigan bo'lsak, yoshlarimiz bilasiz, ko'pchiligi hali yosh bo'lgandan keyin o'zini sarmoyasi yo'q, o'zini bir boshlagan bir tadbirkorligi yo'q. Bo'lishi mumkin, tadbirkor yoshlarimiz uchun u sezilmasligi mumkin, lekin tangani bu tarafi ham bor. Aha, o'rta me'yorda yashaydigan aholilarimiz ham ko'p. Shuni hisobiga hozir bu berilayotgan imkoniyatlar, alohida shu yurtboshimizning yoshlarga berayotgan imkoniyatlardan
biz mana turizm agentligi hamkor tashkilotlarimiz unumli foydalanish kerakda. Yoshlarimizni shu ichki turizmni rivojlantirish uchun qadimiy shu Samarqand, mana Xiva, Buxoro, mana Qo'qon deya mana tashrif buyurib, maqsadimiz shu ham turizmni rivojlantirish, ham qadimiy bobokalonlarimizni ularga o'rgatish maqsadimiz va bunda hammasi nimaga taqaladi? Yoshlarimizni moddiy taraflama taqaladi. Agarda mana hozir aytib o'tganimizdek chegirmalar bo'lib tursa, ular yangiliklar chegirmalar bo'lib tursa, ular qiynalmaydida bemalol xohlagan viloyatiga tashrif buyurib, Buxoroda ham aylanib keladi. Ham turizmni rivojlantirgan bo'lamiz. Yurtboshimizning e'tiborlaridan chetda qolmadi. Aynan farmonda o'z o'rnini topdi, aynan chegirmalar masalasi. Albatta. Mana farmonda yana ko'zga tashlanadi, bevosita aviareyslar hamda temir yo'l qatnovini aynan yangi yo'nalishlar bo'yicha tuzish, ya'ni bu Urganch, Farg'ona, Urganch, Termiz, Urganch, Termiz umuman ko'p bora tilga olinadi. Aynan turistik obyektlar yo'nalishi deganda Toshkent, Samarqand, Buxoro, Xiva mana shu to'rtlik atrofida ko'p aylanamiz-da, lekin boshqa viloyatlarda ham, boshqa hududlarda ham albatta bizning turistik obyektlarimiz, tarixiy qadamjolarimiz, ziyoratgohlarimiz nihoyatda ko'p. Ularni masalan mana shunday turistik yo'nalishlarga, aynan yo'l xaritalariga kiritish borasida qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Shu vaqtda ham. Avvalambor juda ham to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, transport va aviaqatnovlar bo'yicha bu har doim aktual bo'lib kelgan va siz aytganingizdek to'rtlik emas, o'sha haligi hali ham bu narsani aytib o'tdim. Ko'pchilik O'zbekistondagi turizm obyektlari, ya'ni O'zbekistonning turizm salohiyati haqida ko'p ma'lumotga ega emas. Ya'ni hamma biladi, Buxoroda, Samarqandni, Xivani biladi, lekin Qoraqalpog'istonning turizm salohiyati haqida, Qoraqalpog'iston desa Orol deydi, lekin unaqa emas. Qoraqalpog'istonda juda ham diqqatga sazovor joylari bor. Savitskiy muzey, to'g'ri ta'kidladingiz. Undan tashqari Qoraqalpog'istonda mingdan ortiq tip qasrlar bor, o'sha o'zining davridagi qal'alar bor, to'p-to'ri aytdingiz. Undan tashqari o'sha ekoturizm yo'nalishi bo'yicha yuqori salohiyatga ega. Shu kabi hududlarimiz mavjudligini aholining ko'p qatlami bilmaydi. Asosiy maqsadimiz ichki turizmni rivojlantirishni asosiy maqsadi ham ushbu muammoni endi kerak bo'lsa, ushbu muammoni turizm, ichki turizmni rivojlantirgan holda o'sha oilaviy sayohatlar, qolaversa O'zbekiston bo'ylab sayohatlarni tashkil etgan holda aholi qatlamini O'zbekistonning turizm salohiyati haqidagi tasavvurini kengaytirish va oshirish. O'zbekistonning 60% yoshlar tashkil qiladi va xohlaymizmi yo'qmi har qanday vazifa, har qanday sohaning rivoji va vazifalarni o'z vaqtida oqilona bajarilishi aynan yoshlarning iste'dodi, salohiyati va bugungi kunda orttirib borayotgan tajribasiga bog'liq. Aynan farmondagi vazifalarni bajarish ham aynan yoshlar zimmasiga tushishi tabiiy, chunki bular bir necha million yoshlarning vakilida, to'g'rimi yo'qmi? Va mana shu jihatni inobatga olsak, aynan turizmning kelajagi qanday belgilanmoqda? Bugungi dasturlar, bugungi belgilab olingan vazifalar yuzasidan. Avvalambor qo'mita tomonidan ushbu yo'nalishda bir qator amaliy ishlar rejalashtirilgan va bular ijrosi ta'minlanyapti. Xususan o'tgan davr mobaynida respublikamizning bir qancha viloyatlarida yoshlar bilan uchrashuvlar tashkil etildi. Aynan qaysi yoshlar turizm sohasida ta'lim olayotgan va ushbu yo'nalishga qiziquvchi yoshlar bilan, albatta bu yerda yoshlar ishlari agentligi, yoshlar ittifoqi bilan hamkorlikni yo'lga qo'yganmiz. Uchrashuvlar davomida ushbu hududda yoshlar turizm klublari tashkil etildi. Klubning asosiy maqsadi yoshlarni turizmga bo'lgan qiziqishini oshirish va qolaversa hududdagi yoshlar yordamida, o'sha klubga a'zo bo'lgan yoshlar yordamida ushbu hududdagi yangi turizm obyektlarini
topish, ya'ni kim biz masalan bilganlarimiz bor, lekin bilmaganlarimiz ham bor. Masalan, mana mashhda zo'r joy, tabiati zo'r, ham har tomonlama qulay. Mana mashhda agar turizm obyekti qilsa juda ham yaxshi bo'lardi, ma'qul bo'lardi deb bizga taklif berishadi va bu taklifni o'rganib chiqqandan keyin albatta buni turizm obyektlari ro'yxatiga qo'shib qo'yamiz. Bundan tashqari har bir yosh har o'zini ideologiyasi bor, o'zini fikri, o'zini tasavvuriga ega va ushbu yo'nalishda xorij tajribasi, qolaversa xorijdagi bo'layotgan yengilliklarni O'zbekistonga tatbiq qilish bo'yicha ularning o'zini fikri bor. Ya'ni kim o'sha agar mashina narsani O'zbekiston sharoitida qo'llasa, turizm yo'nalishida yaxshi bo'lardi, rivojlanish bo'lardi degan takliflarni qabul qilamiz, ularni o'rganib chiqamiz va ularni agar o'rganib chiqqandan keyin O'zbekiston sharoitida qo'llash bo'yicha amaliy ishlar amalga oshiramiz. Rahmatjon, mening savolim aynan sizga yo'naltirilgan. Aynan mana shu kunga qadar uyushma tomonidan aynan xorijlik yoshlarni u yerda qo'llab-quvvatlash va aynan bugungi mavzuyimiz bo'lgan turizmni rivojlantirishda aynan xorijlik sayyohlarni mamlakatimizga jalb qilishda diasporalarning umuman u yerda assotsiatsiyaning turli xil filiallari deymiz, aynan bo'limlari tomonidan qanday ishlar istiqbolda rejalashtirilgan? Rahmat kattakon. Mana misol tariqasida aytishimiz mumkin. Malayziyadagi vakillarimiz, bundan tashqari Yevropadagi Germaniya Federativ Respublikasi, Turkiyadagi vakillarimiz tomonidan turizm O'zbekistonga turistlarni, xorijlik turistlarni jalb qilish maqsadida bir qator loyihalar amalga oshirilmoqda. Misol tariqasida aytish mumkin, Janubiy Koreyadagi yoshlarimiz o'sha Janubiy Koreyaning eng megapolis hisoblangan Seul shahrida o'sha Janubiy Koreya fuqarolaridan siz O'zbekistonni bilasizmi degan savol-javoblar tariqasida, ya'ni ham bilib olib bu tariqasida bilib olishimiz mumkin. Xorijdagi fuqarolar bilishadimi O'zbekiston to'g'risida va ularga qisqacha tushuncha O'zbekistonni, ya'ni turizm salohiyati to'g'risida qisqacha tushunchalar berish mumkin. Bundan tashqari turli flashmoblar, ya'ni xorijdagi yoshlarimiz yoshlarcha yondashishadi bu narsaga, doppa style degan flashmoblar, o'zbek liboslarini flashmoblari. Yuqorida aytib o'tdim, O'zbekiston kunlari xorijdagi, ya'ni yosh turistlarni, talabalarni jalb qilish maqsadida O'zbekiston kunlari ham tashkil etilmoqda. Juda ham yaxshi. O'zi ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'p kuzatib boramiz. Aynan Janubiy Koreyalik yoshlarimiz, aynan u yerda tahsil olayotgan va faoliyat olib borayotgan yoshlarimiz juda ham faolligini kuzatishimiz mumkin. Va yana Germaniyada ham shunday faol yoshlarimiz ko'p, shunday? Albatta, mana mart oyida Germaniya Federativ Respublikasida milliy bayramimiz hisoblangan Navruz bayramini keng nishonlash rejalashtirganmiz. Bunda nafaqat o'sha Navruz bayramini, balki o'sha yerda ham O'zbekistonni diniy turizmi va gastronomik turizmlarni ham xorijdagi Yevropa fuqarolariga taqdim etish va ularni shu orqali jalb etish maqsadida Navruz bayramini keng nishonlash rejalashtirilgan. Albatta, bu ham mamlakatimizning milliy qadriyatlarimizni, milliy bayramlarimizni ommalashtirishga, targ'ib qilishga hissa qo'shadi. Albatta. Qadrli tomoshabinlar, ko'rayotganingiz Dunyo bo'ylab telekanali va Jonli efirda teleloyihasi. Bugun biz kuni kecha ommaviy axborot vositalarida e'lon qilingan prezidentimiz tomonidan imzolangan farmon, ichki va ziyorat turizmini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonlari yuzasidan suhbat olib boryapmiz. Qadrli tomoshabinlar, yana suhbatga qaytadigan bo'lsak va bugungi suhbatdoshlarimiz yoshlarning vakili ekanligini ko'rib turibsiz. Umuman olganda istiqboldagi rejalar xususida gaplashib o'tsak, hozir mana farmonda bir qator vazifalarni ko'rib o'tdik. Unda ham bevosita xorijliklarning tashrifini ko'paytirish masalasi yuzasidan ko'plab vazifalar belgilab berilgan edi. Va shu nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, qanday rejalar amalga oshirilishi ko'zda tutilgan? Qanday loyihalar istiqbolda turibdi hozir? Hozir yoshlar turizm agentligi biz boya aytib o'tganimiz Ozarbayjon bilan o'sha gaplashdik. Endi maqsadimiz Turkiya shahri va Arabiston shahrlari bilan ham birgalashib hamkorlikni boshlash. Maqsadimiz hozir Turkiya shahrini o'zidan bizga aloqaga chiqishyapti.
Turkiya shahridagi yosh tadbirkorlarimiz ham aloqaga chiqishyapti. Hozir aytib o'tganimdek, u yerda ham maqsadimiz turizmni rivojlantirish, ham tadbirkorlikni rivojlantirish. Hozir bitta faqat shu turizmni o'ziga yo'naltirib qolmasdan ham bu yerda investitsiya shartlari, ham bu yerda tadbirkorlik bo'yicha ham turizm bo'yicha hozir alohida e'tibor beryapmiz. Agarda maqsadimiz hozir kuzatyapmiz, qani hozir O'zbekistonga kelib, Turkiyadan misol O'zbekistonga kelish hozir alohida nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Ular bilan qaysi yo'nalishlar bo'yicha shartnoma tuzishimiz kerak? Bizaga kerakli Turkiyadan bizaga kerak bo'ladigan misol yo'nalishlar qaysi yo'nalishlarga kiradi? Shularni bir alohida bir hozir yo'l xaritasini qilyapmiz. Yo'l xaritasini ishlab chiqib, Arabiston shahri va Dubay shahri va Turkiya bilan hamkorlikda ishlarni boshlash uje mart oyiga rejalashtirganmiz. Va statistikalarga ham to'xtalib o'tsak, aniq belgilab olingan raqamlar bormi? Murabbos, misol uchun aytaylik, bu yilgi ko'rsatkich qanday bo'lishi aniqlab olinganmi? Ichki turizm yo'nalishida. Albatta, asosiy 2021 yilda asosiy urg'uni ichki turizmga qaratish rejalashtirilgan va turistlar sonini mahalliy aholi qatlamidan belgilash rejalashtirilgan, xususan 6 milliondan yuqori bo'lgan aholi qatlamini ichki turizmga jalb qilish ko'zda tutilmoqda. Qolaversa, xorijdan, xorijiy mamlakatlardan 1 milliondan yuqori xorijiy turistlarni O'zbekistonga jalb qilish rejalashtirilyapti. Albatta, xorijda O'zbekistonga jalb qilish masalasida asosiy urg'u tadbirlar, ya'ni targ'ibot tadbirlariga yo'naltiriladi. Xususan, O'zbekistonda joriy etilgan Uzbekistan Safe Travel Guaranteed bizda sertifikat mavjud. Shu sertifikatini xorijdagi tashqi vazirligi, tegishli tashkilotlar va hamkor tashkilotlar bilan birgalikda xorijdagi mahalliy aholiga O'zbekistonga sayohat, xavfsiz sayohat loyihasi bo'yicha sayohat kafolatlanadi. Kafolatlanadi. Da, tizimini xorijdagi mahalliy aholiga yetkazish. Hozirgi pandemiya bilan bog'liq vaziyatda biz shuni o'rgandikki, xorijdagi aholida hozirgacha qo'rquv alomatlari bor. Ya'ni kim chetga chiqsam kasallanib qolmaymanmi? Ertaga muammo bo'lmaydimi degan qo'rquv bor va shu qo'rquvni xolis qilish maqsadida O'zbekiston Safe Travel Guaranteed tizimini joriy qildik va ushbu tizimni xorijda hamkor tashkilotlar bilan targ'ib qilishga rejalashtirganmiz. Qolaversa, targ'ibot yo'nalishiga keladigan bo'lsak, O'zbekistonning o'sha gastronomik turizm salohiyatini targ'ib qilish bo'yicha Delicious Uzbekistan loyihasini ham rejalashtiryapmiz. Bu asosan o'sha xorijda o'zbek milliy taomlari ne tayyorlanadigan o'sha maskanlarda, ya'ni restoran, kafe, umumiy ovqatlanish joylarida Delicious Uzbekistan loyihasini o'tkazish. Bunda o'sha Tashqi ishlar vazirligi, xorijdagi vatandoshlar, o'zbek diasporasi vakillari bilan hamkorlikni yo'lga qo'yganmiz va buni rejalashtiryapmiz. Bu loyiha yaqinda xudo xolisi birinchi loyihalarni Janubiy Koreyadan boshladik. Janubiy Koreyadagi Lazzat restorani egasi, u kishi o'tgan yili 27 sentyabrda turizm kuni turizm fidoyisi ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. Juda ham aktiv, juda ham faol bo'lgan vatandoshimiz. Qolaversa, Janubiy Koreyaning mashhur telekanallarida ham o'zbek aynan o'zbek milliy taomlarini tayyorlash bo'yicha dasturlar qilgan va bu Janubiy Koreyadagi o'sha o'tdagi boshlovchilar ham buni yeb ko'rgandan keyin men O'zbekistonga boraman dedi. O'zini joyi deb ko'raman. O'zini joyi deb ko'raman. O'zi mana taomlarimiz ham albatta milliy o'sha gastronomik turizmimiz ham aynan xorijlik sayyohlarni e'tiborini tortadigan muhim jihatlarimizdan biri. Albatta. Qolaversa, bu alohida bir yo'nalish deb oladigan bo'lsak, O'zbekistonning ekoturizm salohiyati. Ekoturizm salohiyati
ну бошқа чиқиб айтганда мақтанадиган даражада. Чунки биздаги ўша адрлар, ҳар хил йўналиш бор. Саҳро десангиз, саҳрога, чўлга борсангиз, чўлга бор. Тоғга борсангиз, тоғга борасиз. Масалан, сувга, денгиз, дарёга бораманчасиз, ҳама нарса бор, шароитлар бор. Экстремал туризм бўйича тоғчанги, мана яқинда ҳамамизга жуда ҳам машҳур Амирсой тоғчанги, тоғчанги курорти. Undan tashqari yana hozir respublikamiz bo'ylab o'sha ushbu yo'nalishni rivojlantirish bo'yicha yana ko'pgina loyihalarni boshlaganmiz. Men nima demoqchiman? O'zbekistondagi o'sha ekoturizm yo'nalishi bo'yicha ham bizda juda ham katta salohiyat bor. Buni asosan arab davlatlari, qolaversa Yevropa mamlakatlari davlatlari bunga juda ham qiziqadi. Undan tashqari Yaponiya ham aynan O'zbekistonni ekoturizm saloh, ya'ni ekoturizm salohiyatini bilgan holda juda ham yaxshi biladi, chunki ularda hamma yo texnika bo'lib ketgan, texnologiya juda ham o'zi tabiat holida. Zerikishgan ular mana bunday rivojlanishdan, kompyuter texnologiyalarini tabiatni xohlaydi va O'zbekistonga bizni so'ragan bizda nimasi yoqadi senga O'zbekistonni deganda avvalambor menga buddagi tarixiy obidalar qolaversa sizlar taomlaringiz o'zbek milliy taomlari va havosi yoqadi. Shu bo'yicha albatta viloyatni shu aytib o'tganlarda o'zini qadimiy an'analari misol bir Xiva shahrini aytadigan bo'lsa o'zini bir cho'girmasi alohida ajralib turadi misol tarkibida aytadigan bo'lsa. Masalan Samarqandni Registoni har bitta viloyatimizni o'zini alohida qadimiy me'moriy me'yorlar juda ham ularni qiziqtiradigan tashrif qog'oziga aylangan tashrif qog'ozimizga aylangan narsalar ko'p. Albatta, qadrli tomoshabinlar, ko'rayotganingiz jonli efirda tele loyihasi va bugungi mavzuyimiz bevosita yoshlar turizmi istiqbollari. Agar mavzu yuzasidan sizda savol tug'ilsa, ekranda yozilgan dunyo tv pastki chiziqcha live Telegram tarmog'iga yuborishingiz mumkin. Va endi yoshlar klubi haqida gapirsak, unda amalga oshirilayotgan ishlar qanday kechmoqda? Umuman o'ylangan natija berilyaptimi? Olinyaptimi? Albatta, turizm yoshlar klubi, yoshlar turizm klubi maqsadi nima? Avvalambor birinchisi turizm sohasiga qiziqishi bo'lgan yoshlarni qo'llab-quvvatlash. Ularni fikrini eshitish. Masalan, aytaman-ku, ularni o'sha takliflari bor. Juda ham kerak bo'lsa aktual masalalar bo'yicha o'zlarini takliflari bor. Biz masalan ba'zi hollarda ahamiyat bermaydigan yo'nalishda chiqib qoladi-da. Shuning uchun ham har bitta o'rinda jamoat fikrini o'rganish kerak deb ta'kidlanmaydi. Albatta. Qolaversa 2020 yilning yanvar oyida qo'mita rahbariyati, yoshlar ittifoqi rahbariyati Toshkentning Windham mehmonxonasida turizm sohasida ta'lim olayotgan, undan tashqari turizm sohasida faoliyat olib borayotgan yoshlar bilan shaxsan uchrashuv tashkil etildi. Uchrashuvdan maqsad ularning turizm sohasidagi o'sha rivojlanishdagi fikrlarini eshitish, masalan, loyihalarni ko'rish, chunki o'sha tadbir davomida ba'zi yoshlarimizga tayyor loyiha olib kelishgan. Iltimos, menda shu loyiha bor, shuni prezentatsiyada qilmoqchiman, eshitsangiz. Degan vaziyatlar bo'lib qoldi, ularni ko'rish va kerak bo'lsa qo'llab-quvvatlash. Qanday g'aroyib loyihalar kelmoqda, bir e'tiborni tortadigan. Shundaylari bo'ldimi? Amaliyotga joriy qilindimi? Amaliyotga joriy qilindi. Bizda bitta yoshimizni nima endi hazil kulguli vaziyat, lekin bu ham to'g'ri etdi. Shuna turdi-da, qachongacha bizni hind yoki masalan turk seriallarini ko'ramiz dedi. O'zimizni ham tariximiz bor, o'zimizni ham mashhur qiladigan qancha bizani allomalarimiz bor, qahramonlarimiz bor. Nimaga biz faqat o'sha turk seriallarini ko'ramiz, hind seriallarini ko'ramiz, o'zimizni ham seriallarni ko'raylik. Mana xabaringiz bor, biz hozirda o'sha mass media qolaversa tegishli tashkilotlar bilan hamkorlikda Jaloliddin seriali Mendirman Jaloliddin seriali 14-fevraldan ommaviy axborot o'sha vositalarida o'sha o'zimizning kanallarda tomoshabinlarga havola etiladi. Asosiy maqsad nima? Asosiy maqsad mahalliy aholimizni bizning buyuk tariximiz, buyuk o'tmishimiz bilan yaqindan tanishtirish. Chunki yosh avlodga agar o'sha yoshligidan boshlab o'sha
tarixiy ota-bobolari haqida o'ziga chuqur bitta fikr yoki kimligini bilmasdan katta bo'lsa, ertaga vatanparvarlik hissi bu bo'yicha ozgina ishlar amalga oshirish kerak bo'lib qoladi. Undan tashqari aynan shu tarix masalasi yoki ota-bobolar buyuk allomalarimiz yo'nalishda aytadigan bo'lsak, xorijdagi vatandoshlarimiz bilan ham hamkorlikda aynan mana kecha kuni kecha buyuk alloma davlat arbobi Alisher Navoiy tavalludining 580 yilligi respublika bo'yicha juda ham keng nishonlandi. Ushbu yo'nalishda ham xorijdagi vatandoshlarimizni xorijda bo'lib turib allomamizni o'sha tavalludini keng nishonladi, ularni yodga oldi. Shu bo'yicha ham juda ham keng ko'lamli ishlar amalga oshirilyapti. Endi hozir mana aytib o'tdingiz, xorijdagi vatandoshlarimiz dedingiz va xorijda tahsil olayotgan yoshlarimiz juda ko'p. Faoliyatini, ish faoliyatini olib borayotganlar ham ko'p va ulardan qay darajada samarali foydalanilyapti aynan O'zbekistondagi turizmni targ'ib etish borasida. Xorijda aynan mehnat qilayotgan yoshlarimiz bilan yuqorida ham aytib o'tdik, juda ham muntazam ravishda misol tariqasida mana o'tgan haftada Turizm qo'mitasi O'zbekiston yoshlari umumjahon assotsiatsiyasi hamda xorijda mehnat qilayotgan vatandoshlarimiz bilan birga videokonferensiya tashkil etildi. Ushbu videokonferensiyada xorijdagi vatandoshlarimizdan juda ham ko'p takliflar kelib tushmoqda, ya'ni O'zbekistonda aynan turizm salohiyatini oshirish bo'yicha. Misol tariqasida mana aytib o'tdilar Alisher Navoiy bobomizni 580 yilliklarini keng nishonlandi. Va Yaponiyadan, Janubiy Koreyadan, Germaniyadan, Turkiyadan vatandoshlarimiz o'zlari mehnat qilayotgan tashkilotlarda faoliyat yuritayotgan ani yaponiyalik, Janubiy Koreyalik fuqarolardan, ya'ni qisqa sitralarda Alisher Navoiy bobomizning g'azallaridan videoroliklar yuborish, ya'ni bu ham qandaydir misolda O'zbekistonni yanada obro'sini oshiradi u yerda. Adabiyotimiz bilan tanishishga ham hissa qo'shadi albatta. Va ana endi yoshlar turizmi konsepsiyasiga ham to'xtalib o'tsak, umuman olganda u yerda 2020-2025 yilga mo'ljallangan rejalar aniqlab olingan edi va bitta ko'rsatkichga e'tiborni qarataman. Xorijiy yosh sayyohlar sonini 2023 yilga qadar 3.3 millionga yetkazish. Bu qanday amalga oshiriladi? Albatta, O'zbekistonga tashrif buyurayotgan turistlarning o'sha yoshini qisqartirish deydimi yoki yoshartirish bo'yicha aniq maqsad rejalarimiz bor. Shu bo'yicha bir qator loyihalarimiz bor. O'sha aytib o'tganimdek, Welcome to Uzbekistan prom aksiyalarini rejalashtirganmiz. Bu qanaqa aksiya? Xorijdagi oliy ta'lim muassasalarida ta'lim olayotgan vatandoshlarimiz bor. Ular bilan hamkorlikda, qolaversa Tashqi ishlar vazirligi bilan hamkorlikda, albatta O'zbekiston yoshlari umumjahon assotsiatsiyasi bilan hamkorlikda aynan ushbu oliy ta'lim muassasasida O'zbekiston kunlari yoki Welcome to Uzbekistan prom aksiyalarini o'tkazish orqali o'ttigi yosh talaba qatlamini O'zbekistonga bo'lgan qiziqishini oshirishni rejalashtirganmiz va Rahmatjon aytganlaridek o'sha har bitta o'zbek masalan talabasi o'zining kursdoshlari chet ellik kursdoshini O'zbekistonga olib kelsa, masalan qancha ko'p olib kelsa, ularga o'sha bir qancha imtiyozlar joriy qilish, o'sha shu yo'nalishlarda amal ishlar olib boryapmiz. Undan tashqari yoshlarni jalb qilish maqsadida yoshlar turizmini, ya'ni kim yosh turizm nimaga qiziqadi? Ya'ni kim O'zbekistonga kelib tarixiy obidalarni ko'rdi, lekin yana ularni boshqa qiziqadigan yo'nalishlari bor. O'sha yo'nalishlar bo'yicha ham dasturlar tayyorlayapmiz. Ushbu dasturlar bo'yicha xorijda ushbu dasturlarni targ'ib qilish va shu orqali yosh sayyohlar, ya'ni yosh turistlarni O'zbekistonga tashrifini tashkillashtirish rejamizda bor. Albatta, biz niyat qilardikki 3.3 million emas, balki 10 million bo'lishini bu raqamlar. Umuman olganda istiqboldagi rejalarga omad va muvaffaqiyat tilaymiz va bizga ajratilgan vaqt afsuski o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Qadrli tomoshabinlar, ortda qolgan vaqt mobaynida biz bugungi eng muhim mavzularga to'xtalib o'tdik, xususan O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan imzolangan
ichki va ziyorat turizmini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonga va unda belgilab berilgan vazifalarga e'tibor qaratdik hamda yoshlarning yoshlar turizmini istiqboldagi rejalari bilan tanishdik. Va albatta umid qilamizki, ana shu qabul qilingan yangi farmon ham mamlakatimizning sayohat va dam olish uchun aynan xavfsiz manzil bo'lishiga, aynan mana shu mamlakatimiz imijini yanada mustahkamlashga xizmat qiladigan farmon muhim hujjatlardan biri bo'ladi. Albatta, bizni nafaqat teleekran orqali, balki ijtimoiy tarmoqlardagi manzillarda ham kuzatib borish imkoniyatingiz bor. Dasturlarimizni tomosha qiling va ostida o'z izohlaringizni qoldiring. Sizning fikringiz biz uchun juda va juda muhim. E'tibor uchun rahmat, salomat bo'ling. Omon bo'ling. Rahmat.